Gibrid qo'yonlar, onasi gibrid, otasi NZB. Onasi kalif bilan velikan aralash. Gibrid qo'yonlar 3 oylik. 3 oydan oshyapti adashmasam, mana sheriklari. Opa singil, aka ukalar. Mana boshqa, mana bitta katta turgan velikan quyon. Kelishaveramiz. 150 ga donasi 150 ga. O'g'il bola, qiz bola hali bilmayman. Oladigan bo'lsanglar. Bu yoqda 4 ta, bu yoqda 4 ta, 4 ta bitta alohida boshqa quyon velikanni bolasi edi, u ham kalifga aralashgan, u ham. Otasi kalif, uni onasi velikan. Hali ko'rsataman onasini ham. U sal qimmatroq. Uni 220 lab berishi mumkin. Sal 1 oylik katta u. Yarim oylik katta ekan. O'zi velikan tez katta bo'ladi. Mana 3 oydan oshgan. 3 oy plus deydimi? 8 ta 150 dan. Mana 220 dan.